Assalomu alaykum. Kecha 26-noyabr oqshomida Italiya Kubogining navbatdagi bosqichidan o'rin olgan Sampdoriya va Genoa o'rtasidagi o'yin bo'lib o'tdi. Mehmonlar safida Eldor Shomurodov o'yinni asosiy tarkibda boshladi va derbida, ya'ni prinsipial raqiblar qarama-qarshiligida Grifonlarning qo'li baland keldi. O'yinning qisqacha kartinkasi haqida gapiradigan bo'lsak, Genoa jamoasi 1-3-5-2 taktik sxemasida harakat qildi. Rolando Maran o'yinning dastlabki daqiqalaridan Marketti, Galdinagi, Zapata, Bani, Gilioni, Sturaro, Ravella, Zaits, Pellegrini hujumda esa Skamakka va Shomurodovga ishonch bildirdi. O'yinning 18-daqiqasida Verri hisobni ochdi. Bu Genoa'ning rejalarini buzib yubordi. Birinchi taymda Genoa'ning ishlari ko'ngildagidek kechmadi, biroq ikkinchi taymga Maran jamoasi butkul o'zgacha kayfiyatda tushgani ma'lum bo'ldi. Hujumda Shomurodov va Skamakka juftligi raqib jamoasiga ketma-ket muammolar tug'dira boshladi. O'yinning 60-daqiqasida Eldor Shomurodov qarib maydon markazidan reyd uyushtirib, himoyachilarni ortda qoldirdi va darvozabon bilan qarib yakka-yakka vaziyatga chiqdi. Ammo o'zidan ko'ra qulayroq vaziyatda turgan sherigini topdi. Ya'ni u Skamakkaga to'pni uzatdi. O'z navbatida italiyalik yosh iqtidor ham bu vaziyatni qo'ldan boy bermadi. Shundan so'ng ruhiy ustunlik mehmonlar tarafiga o'tdi. Hujumlar soni ortdi. O'yinning 68-daqiqasida Zakiradan maydonga tushgan Lariger Genoa jamoasini oldinga olib chiqqan golga mualliflik qildi. Oradan ko'p vaqt o'tmay tinib tinchimas Skamakka 72-daqiqada kuchli zarba bilan gol urdi. Bu vaziyatda u yo o'zi zarba berishi yoki himoyachilarni chalg'itib, qulay pozitsiyaga chiqib borayotgan Shomurodovga to'pni uzatishi mumkin edi. Biroq italiyalik o'zi gol urishga qaror qildi. 85-daqiqada hamyurtimiz o'z o'rnini Piatsaga bo'shatib berdi. Aytish kerakki, jarohatdan tuzalgan Shomurodov klub tarkibidagi eng yaxshi o'yinlardan birini o'tkazdi. Yangi chempionatga moslashib, jamoa bilan asta-sekin til topishayotgani sezilmoqda. So'nggi o'yinlardan shuni o'qish mumkinki, Maran himoyaviy o'yindan voz kechib, asosiy urg'uni ikki taran hujumchi Shomurodov va Skamakkaga qaratgani foydali bo'ladi. Murabbiyda ulardan maksimal foydalanib, Italiyada yangi hujumchilar tandemini hosil qilish imkoni bor. To'g'ri, hozircha Shomurodov yaxshi formaga qaytib ulgurmadi, ammo jamoaga foyda keltirishni boshladi. U nafaqat hujumda o'ynadi, balki yarim himoyaga qaytib to'plar uchun kurashdi. Umumiy bog'lamlarda yaxshi ishladi. Bir so'z bilan aytganda, Eldorning foydali ish koeffitsienti oshib bormoqda. Chempionat.az sayti Genoa matbuot xizmatiga asoslanib, bosh murabbiy Rolando Maranning Italiya Kubogi doirasida Sampdoriya ustidan qozonilgan g'alabadan keyingi fikrlarini ulashdi. G'alaba juda yoqimli bo'ldi, chunki og'ir damlarni boshimizdan o'tkazyapmiz. Yakshanba kungi o'yindan keyin aytganimizdek, biz ikkinchi davra uchun ilk tamal toshini qo'yishni boshladik. Kelasi yil, ya'ni mavsumning ikkinchi yarmida biz shunday o'yin ko'rsatishimiz kerak. Futbolchilarning miyasini tozalab, ularning harakatlariga agressivlik qo'sha oldik. Yigitlarning ruhiy jihati borasida ko'proq ishlash kerak, chunki ular maydonga tushganida shunday o'yin ko'rsatish lozimki, barcha hayron qolsin. Bu borada ko'p ishlar qildik. Og'ir damlarni o'tkazayotgan jamoa futbolchilariga oson emas. Shunday bo'lsa ham yigitlarim birinchi bo'limni yomon o'tkazmadi. Ammo ikkinchi bo'limdagi o'yinni inobatga oladigan bo'lsak, derbida muhim g'alabaga erishdik deb hisoblayman, dedi Maran. Tanaffusda futbolchilarga motivatsiya berish qiyin bo'lmadimi degan savolga u quyidagicha javob berdi. Albatta qiyin bo'lyapti. Ketma-ket mag'lubiyatlar ularni siqiltirib qo'ygani aniq. Futbolchilar qiynalayotgan jihatlar bo'yicha yordam berishga, maslahatlashishga doim harakat qilib kelganman, biroq baribir barchasi futbolchilarning ijodkorligiga, mahoratiga ham bog'liq. Yigitlarni tabriklayman. Bu ular uchun har tomonlama ajoyib g'alaba bo'ldi, dedi Maran. Tarkibda asosan Skamakka ko'proq gol uryapti. Jamoadagi hujumchilar muammosini bartaraf eta oldingizmi degan savol ham berildi. U bu savolga quyidagicha javob berdi. Bugun ancha vaqt o'ynamagan Eldorni ham tarkibga qaytardik. U o'yinga temp bag'ishlay oldi. Bundan xursandman. U asta-sekinlik bilan o'sib boryapti. Biz Eldorni ikkinchi davraga yaxshilab tayyorlashimiz kerak, chunki ikkinchi davradan bizda umuman boshqa rejalar asosida o'yinni
tashkillashtiramiz. O'ylaymanki, futbolchilar bu borada muxlislarga o'ziga xos signal bera olishdi. Genoaning ajoyib g'alabasidan so'ng xorijlik muxlislarning Shomurodov haqidagi fikrlar bilan qiziqib, ularning bir nechtasini sizlar bilan baham ko'rishga harakat qilamiz. Pesce Luigi: "Men ijobiy natija haqida fikrimni o'zgartirmayman va o'zbekistonlik Skamakaga golli uzatma bergan bo'lsa ham, u siz ishonadigan hujumchi emas. Tez orada fikrimni chippaga chiqaradi deb umid qilaman. Marketti uchun xursandman", dedi u. Lorenzo Gigini: "Eldorning chap oyog'i bilan chap qanotdan uzatgan pasi juda ajoyib bo'ldi. Vaziyat tobora yaxshilanishi kerak. Bugungi g'alaba ruhiy holatga juda ijobiy ta'sir qiladi." Rippo Rossini: "Bu ruhiy holat uchun juda muhim. Ayniqsa Skamakka, Badelli, Galdaniga, Lareger, Meligoni, Masiello va Shomurodov uchun yaxshi tomonga xizmat qiladi." Erik Nos: "Men o'yinning dastlabki 43 daqiqasini o'tkazib yubordim. Skamakka menga juda yoqadi, ammo u shunchaki ijarada ekanligi achinarli. Umid qilamanki, Eldor rivojlanishda davom etadi. Umuman olganda, bu yerda minnatdorlik kuni yaxshi boshlandi. Endi ikkinchi yarimini Parma tomon ko'chiring. Hech bo'lmaganda umid qilish uchun sabab bor", deb yozdi u. Bu yerda foydalanuvchi Genoa Parma bilan o'yinda ham muxlislarga quvonch ulashishga umid qilish haqida yozadi. Vittorio Semino: "Halokatli zarba. Ofarin bolalar. O'zbek ikkinchi bo'limda juda yaxshi o'ynadi. Birinchi gol uchun muhim uzatma berdi." Genoa Italiya Kubogining navbatdagi bosqichida Juventusga qarshi maydonga tushadi. O'yin 13 yanvar kuni o'tkazilishi belgilandi. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz, Genoa chempionat doirasida navbatdagi o'yinni 30 noyabr kuni o'tkazadi. Shu kuni Griforlar o'z uyida Parma bilan kuch sinashadi. Biz ham yurtimizga omad va salomatlik tilaymiz. Assistlar seriyasini ochib olgan Eldor navbatdagi o'yinda o'z gollari hisobini ham ochadi degan umiddamiz. Siz ham sharh ostida o'yin haqidagi mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Salomat bo'ling.